Mirobod rayonida joylashgan penthouse uyimiz arendaga berilyapti. Sizlarga bugun buni obzor qilib beraman. Kelinglar. Eshikdan kirishingiz bilan гостиная joylashgan, mehmon kutishinglarga juda ham qulay va oshxona. Bu uyda o'zingizni aniq qulay his qilasiz, chunki jihozlarimizni hammasi chet eldan keltirilgan. Ko'rib turganingizdek кожа. Bu bizada master спальня miz, санузел, гардеробный si ichida. Bu yoqda ikkinchi спальня miz oldida общий санузел i bor. Bu yoqda o'zini shunaqa katta balkoni bor, orqada kir yuvishlar uchun xona bor alohida. Esa ikkinchi etajimiz o'zini спальня si va санузел i bor. Ikkinchi etajdan shunaqa terrasaga chiqsanglar bo'ladi. Shaharni bemalol tomosha qilishinglar mumkin. Uyimiz oylik va kunlik ijaraga beriladi. Agar sizlarga qiziq bo'lgan bo'lsa, mana shu nomerlarga telefon qilib bemalol ma'lumot olishinglar mumkin.